Yosh echkichalarga qiziquvchilarimiz, ona echkilar ham bor, yosh echkichalarimiz ham bor. Narxlari qanchadan aytamiz? 700 dan boshlanadi. 700 ming so'mdan boshlanadi. 800 gacha. Bular ham xuddi shunaydimi? 700 ming so'mdan 800 ming so'mgacha narx aytilyapti mana. 700 ming so'mdan 800 ming so'mgacha. Qanchadan beri opsiz, arasidan sotganlaringiz qanchadan beri? Sotganingiz yo'qmi? Telefon nomer bormi? Bor. Ayting nomerini. 90'lik 711 088 0688 qiziquvchilar telefon qilib yurasizlar, akamiz narxlarini kelishtirib beriladi mana. Hozir kelibdilar akamiz, bozor qarab oxir bo'lib qoldi. Qo'chqorchalarimiz 1 million so'mdan narx aytilyapti mana. Yosh qo'chqorchalarimiz kal varianti mana. Mana. Bozor qanchadan narx beribdi? 850 dan. 850 dan beribsizmi yo beribsizmi? Qanchadan bo'lsa berasiz ular? 900 dan bo'lsa berasiz. 900 ming so'mdan bo'lsa beriladi mana. Dumalar anchagina yirikroq bo'lib qolgan mana varalarimiz. Yosh qo'chqorchalarga qiziquvchi akalarimiz, telefon nomerini ayting. 99 744 85 29 telefon qilib yurasizlar, akamiz narxlarini kelishtirib beradi. Kimga yosh qo'chqorchalardan kerak bo'lsa. Keyingi arab varalarimiz. Arabiy duraga aralash. Aha, aralash ekan. Arabiy duraga aralash. Qo'chqor urg'ochisi ham aralashmi? Aralash. Qo'chqor urg'ochisi ham aralash. Narxi qanchadan? Narxi buni 400 kami bor. 400 kami bor. Hamyonbop varianti 400 ming so'm kami bor aytilibdi. Demak, yana anchagina kelishtirib beriladi. Yana bormi ulardan sotiladigan uyda? Ko'proq. Bor, bor. Optimga qanchadan berasiz? Optimga 370 dan beramiz. 350 lardan bitmaydimi? 60 bitadi. Telefon nomerini ayting. 88'lik 855 43 qiziquvchilar telefon qilib yurasizlar, akamizga uylarda yana ko'proq bor ekan mana shu qo'chqorchalardan, bari urg'ochilari ham bor orasida mana. Xo'sh, keyingisi isori qo'ylarimiz mana. Isori qo'ylarimiz anchagina boqilgan variant. Haqiqiy isorlari ko'proq orasida mana. Bu ham isori mana bu ham. Mana hammasi isori ekan mana. To'q qarish isitlari ham bor mana orasida mana. 1 million 400 ming so'mdanmi? 1 million 400 ming so'mdan narx aytilyapti hozirda mana. 1 million 400 ming so'mdan. Dumbalar anchagina yirik, yaxshiroq bo'qilgan varianti bular. Bo'g'iz ham bormi orasida? Hammasi bo'g'iz. Hammasi bo'g'izmi? Nacha oylik bo'ladi taxminan? 1 oy 1.5 oylik bo'g'iz varianti mana. 1 million 400 ming so'mdan hozirda narx aytilyapti. Bozor qanchadan narx beribdi? 1.5 dan. Hammasini oladiganga qanchadan berasiz? 12.5 dan. 11.5 dan bozor narx bergan. Hammasini oladiganga 12.5 million so'm, 1 million 250 ming so'mdan beriladi mana. Telefon nomer bormi? Ayting nomerini. 90'lik. 080. 80. 88. 86 qiziquvchilar telefon qilib yurasizlar mana. Akamizga sal ko'proq beray, 20 tadan ziyodroq bor hozir. Yana bormi uyda? Bor, uylarda yana sotiladigan bor. Orasidan borib ayirib olasizlar, kimga kerak bo'lsa isori qo'yladan. Bu o'z varianti hammasi. Qoraquloqqa qiz qiziqadigan akalarimiz mana. Yosh baralarimiz. Qo'chqor qo'shishga qarib tayyor bular. Akamizga ona bo'lay ham bor mana. Bularning baralarining narxi qanchadan? 1 million 200 ming. 1 million so'mdan beriladi. 1 million 200 ming so'mdan narxi aytilyapti. 1 million so'mdan bo'lsa beriladi mana shu baralarimiz bilan. Urg'ochi mana bular. Ko'paysin variantdan emas. Mana unisi ona bo'la. Ikkita bo'lasizmi? Ikkita bo'laligi. 3.5 million so'mdan narxi aytilyapti. 3 million so'mga beriladi ona bo'la mana. Mana ona bo'la. Ikkita bolasi bo'ldi mana. Barlarimiz anchagina tetikroq ekan lekin mana ular. Qoraquloq. Ikkalasini ham bolasi narmi ularni? Ikkalasi ham qo'chqor ekan bolasi mana. Mana bolalar. Telefon nomeri bormi tog'a? Telefon nomeri bormi? Ayting nomerini. 99'lik. 122. 80-73 telefon qilib yurasizlar, kimga qoraquloq baralardan kerak bo'lsa. Anchagina sifatli varianti bular mana. Mana. Yirikroq bo'lib qolgan baralarimiz. Urg'ochi. Keyingi urg'ochi qo'ylarimiz mana. Urg'ochi qo'ylarimiz ikkitasi bo'g'iz variantida mana. Ikkitasi bo'g'iz, qolganlari qisir varianti. Anchagina boqilgan mana. Anchagina dumbador so'ri baralarimiz bor, so'ri qo'ylarimizdan. Narx qanchadan bo'ldi? 16-17. Qo'yish bular 16 dan, mana uni kattasi 17. Bu ham urg'ochi shunaymi? Urg'ochi. Bo'g'iz emas. Qisir variant. Qisirmi? Qisir ekan mana unisi mana. Anchagina yirikroq bunisi. Bulari 1 million 600 ming so'mdan, mana unisi 1 million 700 ming so'mdan narxi aytilyapti hozirda. Akamizga 5ta, 6ta bor ekan hozirda. Uyga 1-3ta bor ekan. Uyga yana bormi sotiladigan? Uylariga yana bor ekan sotiladigan. Kimga o'sha bo'g'izlardan kerak bo'lsa bo'g'izlardan, qisirlardan kerak bo'lsa qisirlardan akamiz taqlab beradi. Bozor qanchadan narx beribdi? 13, 13.5 ga aka qilibdi. Bermayapti, shunaymi? 13.5 ga bitta sotdim. 13.5, 1 million 300 ming, 350 ming so'mga bitta sotilgan. Bo'g'izdan. Telefon nomerini ayting. 91 499 94.
91'lik 419 96 94. Telefon qilaverasiz, kimga ma'qul bo'ladigan bizim mana. Bo'g'iz qo'ylarimiz ko'payib qoldi bozorga o'zi. Mana, qisirlari ham bor, bo'g'izlari ham bor aslida. Anchagina yaxshiroq boqilgan baralarimiz bu. Qolganlariga ham o'zi qo'chqor yuborsa bo'ladi mana. Ko'rsamiz mana 850 ming so'm narx aytilibdi hozirda. Zot uchun olsa ham bo'ladi mana shu. Bul olindimi? Ha. 850 ga olingan. 850 ming so'mga olinibdi mana mana qo'chqorchilar. 8 uzr. 850 ming so'mga olingan qo'chqorchilarimizdan, yosh qo'chqorchilarimiz mana. Buchi urg'ochisi. Urg'ochisi 1 million 100 ming so'm. Olindi. 1 million 100 ming so'mga. Bu ham baraka bo'lgan variant ekan. 1 million 100 ming so'mga baraka bo'libdi mana bunisi. Ingisi baraka bo'lgan qo'ylarimizda mana. Mana u ikkitasi 1 million 100 ming so'mdan, mana unisi 1 million so'mga baraka bo'libdi. O'rtadagi barrasi 1 million so'mga baraka bo'lgan. Bulari 1 million 100 ming so'mdan. Uchtasi 3 million 200 ming so'mga baraka bo'lgan mana. Ikkitasi ona qo'y, bittasi barra. Bularchi 900 ming so'mdan. Ikkitasi 900 ming so'mdan baraka bo'libdi mana. Ikkita yosh baramiz ham 900 ming so'mdan baraka bo'lgan mana ular. Bucha bu. 1 million 200 ming so'm. 1 million 200 ming so'mga mana keyingisi baraka bo'lgan. Bular baraka bo'lgan qo'ylarimiz mana. Mana. Keyingisi qisir qo'ylarimiz mana. Qisir qo'ylarimiz. 1 million 100 ming so'mdan mana bu bilan bumi? 1 million 100 ming so'mdan mana bu ikkalasi aytilibdi. Bularichi kattalari 16'dan 1 milyon 600 bin senden koyanların arka etli olsun. Bana arkasından görmüşsün. Ancak ne yürü yok. Yakışırı bakılgan koyularımızdan bulamadı. Uruguç koyularımızdan bulamadı. Bana arkasından görmüşsün. 1 milyon 600 liglere kaçtan ne verdiler? Bulaga 13'den geldi. 1 milyon 300 bin senden. Bulan içi? Bulan 900 bin senden ki inglerden arka verilgen. 900 bin senden 1 milyon 300 bin senden yürü yokların arka verilgen. Ancak ne bakılgan variantı. Bunlar bokşa tayyorlar bana. Bunların olup söyleyen böyledi bana onların, Katar oğullarını. Telefon numarı bu mu? Yok. Yok mu? İki bokulgan koyularımız. Bir tası koçkor, bir tası urgoçeyken. İki oyam yakışırı o bokulgan variantı bana. İkalası 4,5 milyon mu? İkalası 4,5 milyonun arka etli oldu. 2 milyon 250 bin sonunda. Bana orkasından görmüşsün. Dumbalar ancak ne yürük yok. Yakışırı o bokulgan koçkorumuz bana. Bana. Nasıl urgoç? Urgoçsun sen? Urgoçsa. 2 milyon 250 bin so'mdan narx aytilibdi hozir. Bozor qancha narx beribdi ekan? Bozor baravar 4. 4. Yo'q. 4 million so'mga bermayapti. 4 million so'mga ikkalasi bermayapti. 2 million so'mdan 4 million so'm baho berilgan hozirda bozorda mana shu kabi. Nomor bormi? Yo'q, nomer yo'q. Sir qo'ylarimiz anchagina boqilgani mana ular ham mana. Dumbalar anchagina yirikroq. Ikkalasini 3,5 mi? Ikkalasini 3,5 million so'm narx aytilibdi akamiz. Baralachi? 2,5 ekan. Baralar 2,5 ikkalasi mana. Ikkita baramiz 2,5 million so'm narx aytilibdi. Mana. Mana orqasidan ko'rinishi. Bular ham anchagina yirikroq bo'lib qolgan mana baralarimiz. Shularni bo'lasa emasmi? Adelna bular. Bozor qancha narx beribdi? Narx 27 bo'ldi. Ikkovga 27. 1 million 350 ming so'mdan bo'ladi mana. 1 million 350 ming so'mdan 27. Aha. 14 ga 13 mi shunday narx berilgan. 1 million 400 ga 1 million 300 ming so'm narx berilgan. Nomor bormi? Bu kişi kanalları başka, bana ki başka. Başka adam söyledi bana bu kanalımda. Üç üçün, telefon numarı bize verin. 99 lik. 736. 0126. Telefon kulu yürüyse kimde makul böyle diken bizim bana. Kısır kuyularımızdan bu, yoş paralarımızdan bu rakam bizim. Ancak yine bu kulgan variantı bu da. Kısır kuyumuz. Bu yan badanı et badanı ürteçe. 1 milyon 800 bin sonun arka etli oldu hazırdı. 1 milyon 800 bin sonun. Bozor kaçın arka etli oldu? 1,5 milyon. 1,5 milyon sonun bozorun arka etli oldu. Bu yan ancak ne yakışır o bakılgan. 1,5 milyon sonun bozorda bozorun arka etli bana şu. Ona koyumuz gama. Telefon numarı bu mu? Aytin numarı. 91'lik. 647. 28-38 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa telefon qilaverasizlar narxlari kelishtirib beriladi akamizga o'zlari bitta tamom boshqa yo'qmi bitta ekan akamizga keyingi qo'chqorlarimiz mana 2 million 600 ming so'mga 2 million 200 ming so'm narx aytilibdi mana 2 million 600 ga 2 million 200 ming so'm mana qo'chqorchilarimiz boksga tayyor qo'chqorlarimizdan bular boks olsa ham bo'ladi hozirda bir ro'ycha boqsa anchagina yetib oladi mana shu qo'chqorlarimiz bozor qancha narx beribdi 2 milyon 200 ga 1 milyon 800 ming so'm. Mana qoraquloq variantini zot uchun olsa ham bo'lar ekan mana bu qo'chqorimiz. Zot uchun olsa ham bo'ladi chunki duzoy qo'ylanib olasi mana bunisi. Mana orqasidan ko'rinishi. 2 milyon 200 ming so'mga 1 million 800 ming so'm.
Telefon numarı yok mu? 91'lik. 406. 76. 25. 25. Kızı kuçla telefon kılıyor aslında bana. Bokşka tabi koçkorlarımızdan bana.